Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ajrashasan dedimmi, ajrashasan. Bitta bola bilan umringni o'tkazishni istamayman. Kelin boshqa farzand ko'ra olmasa, nima qilasan u bilan yashab? Onajon, nimaga unday deysiz? Shifokorlar davolansa, yana farzand ko'rish mumkin deyishyapti. Qolaversa men keliningizni yaxshi ko'raman, dedi Rajab bo'g'ilib. Befarzand emasmiz, Xudoga shukr. Rasuljonimiz bor-ku. Ochiq turgan eshik oldida qaynonasi va erining gaplarini eshitgan Nazokat titrab ketdi. Qo'lidagi ovqat va salat bilan orqasiga qaytib, ularni stol ustiga qo'ydi-yu, oshxona eshigini zichlab yopdi. Kichkinagina stolga boshini tiragancha xo'rligi kelib, unsiz yig'lab yubordi. O'zi boshidanoq qaynonasi Roziya opa uni yoqtirmagan edi. Chunki u yagona farzandiga singlisining qizini olib berishni niyat qilgan ekan. Roziya opaning birinchi turmushi, fe'lining og'irligi, to'g'rirog'i, tilining achchiqligi tufayli bo'lmay, ikkinchi marta befarzand odamga turmushga chiqqan. Bo'sh bayovgina eri Ahmad aka uning chizgan chizig'idan bir qadam ham chiqmas edi. U o'g'lidan ham shunday itoatkorlikni talab qilganida Rajab o'zi kollejda o'qib yurgan paytlarida sevib qolgan guruhdoshi Nazokatdan boshqasiga uylanmasligini aytib, oyoq tirab turib oldi. Roziya opa o'g'liga yaxshi yomon gapirib ko'rdi, ammo Rajab o'z so'zidan qaytmadi. Oxiri uni o'z izmiga solish maqsadida, "Unda o'zing bilasan, men to'yinga umuman qo'shilmayman. Bir so'm sarflamayman ham" deyishgacha bordi. Rajab onasiga hech narsa demay uydan chiqib ketdi-da, 3 kundan keyin Moskvadan qo'ng'iroq qilib, onasiga xavotir olmasligini, do'stlariga qo'shilib Rossiyaga ketganini aytdi. Shu ketganicha 2 yilga yaqin ketgan o'g'il to'yiga yetarli pulni topib keldi. Mag'rurlik qilib, ota-onasidan to'yiga bir tiyin sarflashlariga yo'l qo'ymadi. "Onajon", dedi u, "men faqat Nazokatga uylanaman deganman-ku sizga. Sovchi bo'lib boring." U meni deb qancha sovchilarni qaytardi. Roziya opa o'g'lining qaroriga bo'ysunishdan boshqa iloj topa olmadi. Ixchamgina to'y bo'lib, ikki sevishgan qalb nihoyat murod maqsadlarga yetishdi. Nazokat yaxshi kelin bo'ldi. U uy ro'zg'or ishlarida chaqqon, qo'li shirin, muomalasi go'zal, istaralikgina kelinchak bo'lib, Roziya opa e'tiroz bildirish uchun hech qanday sabab topa olmasdi. Nazokat yaxshigina tikuvchi ham edi. Atrofdagi qo'shnilarning kiyim-kechaklarini bejirim qilib tikib berib tilga tushdi. Qaynonasi qildan qiyiq axtarib, tanbeh bersa ham jilmayib turadigan kelinini qaynota bo'lmish Ahmad aka himoya qilar. Bu esa Roziya opaning battar jahlini chiqarardi. Nazokat qaynonasiga umuman gap qaytarmas. "Nima desa, o'p bo'ladi oyjon" derdi. Og'zidan labbay, "o'p bo'ladi" so'zlari tushmaydigan kelinini Roziya opa umuman yoqtirmasdi. Kelinini til yog'lamalik va xushomadgo'ylikda ayblab, "hammalaring o'shani tarafiga o'tib oldilaring. Meni borligim bu xonadonda bilinmay ham qoldi" deb eri va o'g'liga to'ng'illab ham qo'yardi. Bu orada Rasuljonning tug'ilishi oiladagi vaziyatni biroz yumshatganday bo'ldi. Roziya opa nabirasi bilan o'ralashib biroz chalg'iganday bo'ldi. O'g'li 2 yoshdan oshgach, Nazokat uni bog'chaga berib, uyda ham buyurtmalar oladigan bo'ldi. Ammo nima qilmasin, baribir qaynonasining qovog'i ochilmasdi. Rajab esa sinfdoshlariga qo'shilib, yana 1 yilcha Rossiyada ishlab keldi. Er-xotin topgan tutganlarini qo'shib Matiz sotib olishdi. Rajab haydovchilik kursini tugatib, kirakashlik qila boshladi. Roziya opa hamon o'g'lini ochiqdan ochiq kelinidan qizg'anar, yo'q joydan qandaydir kamchilik topib, janjal qilishgacha borardi. Bu orada Rasuljon 5 yoshdan oshdiyamki, Nazokatning bo'yida bo'lavermadi. Shifokorlarga uchragan er-xotinning uzoq davom etgan tekshiruvlardan so'ng eshitgan tashxislari juda qo'rqinchli edi. Nazokatning miyasida qandaydir o'simta bor ekan. Bu o'simta hayot uchun hech qanday xavf solmasa-da, yosh ayolning
endi farzand ko'rishi dargumon bo'lib, chidam bilan uzoq davolanish kurslari olishi lozim ekan. Shunda ham homilador bo'lish imkoniyati juda kam edi. Roziya opa endi uchragan odamiga kelinidan shikoyat qilar. Agar suhbatdoshlaridan kimdir, bitta bo'lsa ham nabirangiz bor ekan, shukr qiling, deb qolsa bormi? O'sha odamni dushman qatorida ko'rardi. Chunki u Rajabdan boshqa farzand ko'rolmagani bois, nabiralari ko'p bo'lishini orzu qilgan edi. Bu orada u Rajabga qachonlardir olib berishni istagan jiyani Rahima qizchasi bilan eridan ajrashib keldi. O'zining aytishicha, eri bilan murosasi to'g'ri kelmaganmish. Roziya opa jiyanini har ko'rganida, ehtimol shuni kelin qilsam, shu payt 2-3 ta nabiram bo'larmidi? Rahima va Rajab baxtli bo'lib ketisharmidi? Deb o'ylab qolardi. Nazokatning kasalligi Roziya opa uchun ayni muddao bo'ldi. U o'g'lini kelinidan ajratib, jiyanini olib berish payiga tushib qoldi. Singlisiga bu gapni aytganida, u ham opasini qo'llab-quvvatladi. Opa singil qancha folbin umullalarga borib, er-xotinni bir-biridan ajratish yo'llarini izlashdi. Afsus, bu issiq sovuq u duolarning hech qaysi yordam bermadi. Aksincha, Rajab xotinini olib Toshkentga, katta professor shifokorlarga ko'rsatishga olib ketdi. O'g'lining bu ishi Roziya opani yanada g'azablantirdi. O'g'li va kelini qaytgach, ularni janjal bilan qarshi oldi. Kelinini boshqa tug'maslikda, o'g'lini esa bekorga pullarini havoga sarflab yurganlikda aybladi. Nazokat ham o'zi to'lib yurgan ekanmi? Shuncha yil ichida birinchi marta qaynonasiga gap qaytardi. Janjal kattalashib, qiziqqon Roziya opa kelinning ota-onasini chaqirtirdi. Qizlarini olib ketishlarini, o'g'lining birgina farzand bilan dunyodan o'tib ketishiga yo'l qo'ymasligini aytdi. Ammo Rajab xotini bilan hech qachon ajralmasligini ta'kidlab, qaynona qaynotasini shirin gapirib kuzatib qo'ydi. Kecha bo'lib o'tgan janjaldan so'ng, qaynonasining bugun biroz tinchlanishini kutgan Nazokat o'zining yanglishganini bilib, battar yig'lagisi keldi. Mana, hozirgina o'g'lini ajrashishga qistab o'tirganiga guvoh bo'ldi. Oy jonim, men bilan o'g'illarini ajratib keyin tinchidilar shekilli. Men-ku mayli, ammo Rasuljonning taqdiri nima kechadi? O'ylari oxiriga yetmay turib, oshxona eshigi ochilib Rajab kirib keldi. Nazosh, bilasanmi nima? Men hozirgina onam bilan bir narsaga kelishdim. Biz ijaraga chiqamiz, dedi u o'ychan ahvolda. Ehtimol shunda hammasi o'z o'rniga tushar. Iya, odamlar nima deydi? Yakka-yu yagona o'g'ilsiz, xotinini deb ota-onasini tashlab ketibdi deyishmaydimi? Shu yerda ham andisha qildi Nazokat. Odamlar bilan nima ishing bor? Oila biznikimi? Sendan ajrashishni istamayman. Boshqa farzand ko'rish yoki ko'rmasligimiz faqat yaratganning qo'lida. Agar yana farzand ko'rsak, nur ustiga a'lo nur. Ko'rmasak, demak bu ham peshona. Avval baland o'xangda gap boshlagan Rajab, keyin o'z so'zlaridan taskin izlagandek jimib qoldi. Men doimgidek kirakashlik qilaman. Sen ishlaysan. Xudo xohlasa hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Nazokat indamadi. Qaynonamga yoqish uchun nimalar qilmadim. Ammo baribir ko'ngillarida menga nisbatan mehr uyg'ota olmadim. Ehtimol, alohida yashasak hammasi o'z o'rniga tushib ketar, o'yladi u ichida. Ammo juvon hali uni oldinda nimalar kutayotganini bilmasdi. Ko'chib ketayotganlarida qaynonasi Nazokatning sepida kelgan ikkita katta gilamini, chiroyli chinni servizlarini, o'zi keliniga deb qilgan ko'rpa to'shaklarini, Rajabning kiyimlarini olib ketishga yo'l qo'ymadi. Agar o'g'limga kiyim kerak bo'lsa, shu yerga kelib kiyinadi. Kiyimlari kir bo'lsa, shu yerga kelib almashtirib ketadi. O'zim yuvib beraman, dedi bezrayib. Nazokat g'azab o'tida qovrilayotgan bo'lsa-da,
qaynonasi bilan gap talashining oqibati nima bo'lishini bilgani uchun ham indamay qo'ya qoldi. Chunki hozir Roziya opaga nimadir deb e'tiroz bildirish olovga benzin sepish bilan barobar edi. Qolaversa, nazokatga Toshkentdagi shifokorlar ortiqcha asabiylashish uning sog'ligiga jiddiy zarar yetkazishini, o'simta kattalashsa, homilador bo'lish imkoniyati kamayishini tushuntirishgan edi. Shahar chetida joylashgan ko'p qavatli uydagi ikki xonali kvartiradan qo'nim topgan yosh oilaning osoyishta hayoti ko'pga cho'zilmadi. Roziya opa har kuni bir bahona topib, o'g'lini chaqirtirib olar, go'yo umuman qaytib yubormasdi ham. Nazokat ko'pincha Rasuljon bilan qolib ketardi. Go'yo qaynona qandaydir tuhmat gaplarni topib kelib, kelini bilan janjallashishdan zerikmasdi. Oxirgi paytlarda Rajab ham qandaydir o'zgarib qolgan, hammasidan charchab, asabiy va o'ychan ahvolda yurardi. Yigit ikki o't orasida qolgan. Onasining noto'g'ri qiliqlarini ko'rib tursa-da, qattiq gapira olmas. Bu yerda nazokatning istirob chekayotganini ko'rib battar ezilardi. Kuz faslining boshida Rasuljon birinchi sinfga boradigan bo'ldi. Uni maktabga olib borib kelish Rajabning zimmasida edi. Rasuljon maktabdan keyin buvisining uyiga borar, bobosi bilan turli o'yinlar o'ynab, kech soat 5 larda uyga qaytardi. Roziya opa jajji nabirasiga onasini yomonlashdan charchamasdi. Rasuljon bola emasmi? Har kuni kelib bu gaplarni onasiga aytib berardi. Oyjon, buvim sizni jodugar dedilar. Oyjon, siz menga ukacha yoki singilcha olib kela olmas ekansiz. Buvim sizni tug'mas xotin deb aytdilar. Oyjon, siz dadamni issiq sovuq qilganmisiz. Nima degani u? Oyjon, buvim dadam bilan sizni ajratib, Rahima opamni kelin qilarkan. Keyin u menga oyi bo'larkan. Men, yo'q, o'zimning oyim yaxshi dedim. Oxiri hammasi nazokatning joniga tegdi. Qaynonasi bilan ikkalasining o'rtasidagi mojarolardan charchadi. O'g'li har kuni olib kelayotgan gaplardan bezib, eridan Rasuljonni buvisining oldiga olib bormaslikni talab qildi. Ammo Rajab bunday qilishni xohlamadi. Onam gapiraveradilar. Nima bu yangilikmi? Shu mayda-chuyda gaplarni deb, onam nabirasini ko'rmasin endi. O'zi bittagina nabira bo'lsa. Men oilamni deb sizlar bilan yashayapman-ku. Yana nima deysan? Bu gaplarga e'tibor berma, dedi u qizishib. Qanday e'tibor bermayman? Onangiz bizni qachon tinch qo'yadilar o'zi? U kishi o'g'limni menga qarshi qilib tarbiyalayaptilar. Nazokatning jahli chiqib, umrida birinchi bor qaynonasidan norozi bo'ldi. Alohida yashayapmizmi? Bizni tinch qo'ysinlar. Xullas, shu kuni er-xotinning o'rtasidan olamushuk o'tdi. 9 yil birga yashab, ular bunday jiddiy urushmagan edi. Chunki nazokat ko'p hollarda vazminlik qilib, qaynonasining ko'p qiliqlarini ko'rmaganga, bilmaganga olardi. Endi yillar davomida yuragida yig'ilgan nafrat uning chidamini yemirgach, eriga qaynonasi haqidagi barcha fikrlarini to'kib soldi. Qaynonasini aslida g'iybatchi va jizzakiligini, o'ziga nisbatan hech qachon mehr ko'rsatmaganligini aytdi. Er-xotinning aytishuvi, nazokatning tarsaki yeyishi va Rajabning ijara uydan ketib qolishi bilan yakunlandi. Nazokat eri bilan ajrashmasa, qaynonasi ularga baribir kun bermasligini anglagan edi. Shu sabab o'zi ajrashish uchun sudga ariza berdi. Bundan xabar topgan Rajabning fig'oni falakka chiqdi. Jahl ustida u ham ajrashsam ajrashaveraman. Ammo nima qilib bo'lsa ham o'g'limni onasiga bermayman, deb yubordi. Sudga borganda sudya er-xotinga yaxshilab o'ylab ko'rib, keyin biror qarorga kelishlarini ta'kidlab, 6 oy muhlat berdi. Roziya opa o'g'lining bu qarorini eshitib, quvonganidan terisiga sig'may ketdi. Fursatdan foydalanib, Rahimani tezroq kelin qilish payiga tushdi.
singlisiga qo'ng'iroq qilib, to'yga taraddud ko'rish kerakligini aytdi. Nazokat bo'lsa, keyingi kunlarda o'zini qandaydir noxush his qilar, ko'pincha mazasi bo'lmay uyda yotar, ishga ham borgisi kelmasdi. Ruhiyatidagi tushkunlik sog'ligiga ta'sir qilayotganini bilib, o'zini qo'lga olishga harakat qilsa-da, buning uddasidan chiqa olmayotgandi. Undan xabar olishga kelgan onasi qizining ahvoliga kuyinib, shifokorga uchrashi lozimligini aytdi. Onajon, doktorga borgim yo'q, o'lgim kelyapti. Rajab akamni qattiq yaxshi ko'rarkanman. Nazokat shu so'zlarni aytayotib yig'lab yubordi. Bekor urushdim ular bilan. Albatta bekor urushgansan-da qizim. Kuyovim doimo sen tarafda edi. Tashnom ohangida gapirdi onasi. Hech kimga maslahat qilmay, sudga ariza berganingni qara. Rasuljonning taqdirini o'ylamadingmi? Sud ham darrov ajratmas ekan oyi. Bizga o'ylab ko'rish uchun muddat berdi. Divanda cho'zilib yotgan yosh juvon shu so'zlarni aytayotib, birdan o'zini g'alati his qildi. Joydan turib derazani ochdi-da, to'yib nafas oldi. Onajon, keyingi kunlarda juda tez charchayapman. Bilmadim nimaga bunday. Nafas ololmay qolaman g'o'xida. O'sha kuni onasining qistovi bilan shifokori Sharifa opaga uchragan Nazokat kutilmagan yangilikni eshitib qotib qoldi. Nazokat qilib kelgan kompyuter tomografiyasining suratlarini ko'rgan shifokor uning miyasidagi o'simta juda kichrayganligini aytdi. Yaqin oylar ichida siz undan butunlay xalos bo'lasiz. Shuncha davolanishingiz behuda ketmapti dedi. Sharifa opa tekshiruv natijalarini uning kasallik varaqasiga qayd etarkan, bu organizmdagi ijobiy o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Homilador emasmisiz mabodo? Ginekologga ham bir uchrab ketsangiz yaxshi bo'lardi. Nazokat Sharifa opaning oldidan chiqdi hamki onasi qo'ng'iroq qildi. Juvon onasini tinchlantirib, ayollar shifokorga uchrashishi lozimligini, keyin kerakli dori-darmonlarini olib uyga borishini aytdi. Nazokat ginekolog huzuridan dunyolarga sig'may quvonib chiqdi. Rostdan ham homilador ekan. Qaynonasi eshitsa biror nima o'zgararmikin? Rajab akasi eshitsa-chi? Juvon onasiga qo'ng'iroq qilib suyunchi oldi-da, shifokorlar buyurgan qo'shimcha darmon dorilarni olib, keyin uyga borishini aytdi. Nazokat kasalxona hovlisidagi dorixonadan dorilarini olib katta darvozaga qarab yo'naldi. Shundoqqina darvoza yonida matiziga suyangancha turgan Rajabga ko'zi tushdi. Bu yerda nima qilyaptilar ekan? Nahotki meni izlab kelgan bo'lsalar. Xayolidan kechirdi Nazokat. Keyin o'zining savoliga o'zi javob topdi. Onam kuyovlarga qo'ng'iroq qilib, yangilikni aytgan bo'lsalar kerak. Ko'nglidagi yorug' hislarga bo'ysunib, Rajabning oldiga tezroq borish uchun qadamini tezlatdi. Erining qo'lida o'zi sevgan oppoq atirgullardan yig'ilgan kattakon guldasta bor edi. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.